O'rmonda sayr qilayotgan bir qariya tasodifan o'tlar orasida nimadir topib oladi. Unga qarab bu kichik qushmi deb o'ylaydi, lekin yo'q. Uning tuklari bor edi. Qushga ham insonga ham o'xshardi. Juda yoqimtoy. Qariya unga mehr bilan qarab, uni asrab olishga qaror qiladi va xursand bo'lib uyiga olib ketadi. Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Video boshlanishidan oldin eslatib o'taman. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosib, izohlarda fikr qoldirishni unutmang. Film nomini esa opisaniyada yoki izohlarda topasiz. Ekranga yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. Qariyaning rafiqasi Siyuhua ham bu g'alati mavjudotni ko'rib hayratga tushadi. Ular bu mavjudotni qanday tur ekanligini bilmasalar ham, tezda bir savatchani olib, mato to'shab, kichkinagina uycha tayyorlab berishdi. Bu er-xotin uzoq yillardan beri turmush qurgan bo'lishiga qaramay, farzandlari yo'q edi. Bir necha kun oldin ular duo qilib, bola so'rashgan edilar. Endi esa farqi yo'q. Bu qush bo'ladimi yoki odam bo'ladimi? Ular bu mavjudotni mehr bilan parvarish qila boshlaydilar. Shunday qilib ular bu mavjudotga CIA deb ism qo'yishdi. Siyuhua uni ko'targan zahoti CIA ayolning barmog'ini so'ra boshladi. Ma'lum bo'ladiki, Mittiboy och. Shunda Siyuhua tezda sut olib Mittiboyga ichiradi. Qorni to'ygach nihoyat uxlab qoldi. O'sha kechasi qariya bu Mittiboyda hech qanday kiyim yo'qligini eslab, uydagi qo'g'irchoqlarning kiyimlarini kesib, kichkinagina yangi libos tikib beradi. Keyin esa 3 g'ildirakli velosiped va kichik chamadonni birlashtirib, bolalar aravachasi yasaydi. Nihoyat ular CIA'ni tashqariga olib chiqishdi. Ammo Mittiboyni begonalar ko'zidan saqlash kerak edi. Chunki agar odamlar uning qanotlarini ko'rib qolishsa, katta muammo bo'lishi mumkin. Oradan faqat bir kun o'tib, ya'ni ertasi kuni Mittiboy 10 baravargacha kattalashadi va u yoqdan bu yoqqa sakray boshlaydi. Ba'zida qanotlarini qoqib, uchmoqchi bo'layotgandek ko'rinadi. Bundan tashqari u doim tovuq uyasi ustida o'tirishni yoqtirar. Ularni talqin qilib, mayin tovushlar chiqarardi. Siyuhua buni payqaganidan keyin o'sha kundan boshlab unga inson kabi gapirishni o'rgatishga harakat qiladi. Lekin qizig'i shundaki, CIA jo'jalar va o'rdakchalar tovushini o'rganib olgan edi. Shuning uchun ona so'zini ayta olmaydi. Kun bo'yi faqat tushunib bo'lmaydigan qush tilida ovoz chiqarardi. CIA hali biror so'z ayta olmasa ham, uning borligi qariyalarning hayotiga juda ko'p quvonch olib kirdi. Oradan bir necha oy o'tdi. Ammo bu qush odam ehtimol yashirin genlari tufayli keyingi kunlarda o'z xatti-harakatlari bilan qariyalarni hayratda qoldirdi. Bir kuni Mittiboy shkaf ustida turganida, polda yurgan zaharli o'rgimchakni ko'rib qoladi. Ayol uni qo'rqib ketdi deb o'ylaydi. Lekin CIA tepadan sakrab tushib, unga tashlanib zaharli o'rgimchakni bir tishlamda yutib yubordi. Aynan shu vaqtdan boshlab Mittiboy xom ovqat, ya'ni qurt-qumurskalar yeyishni boshlaydi. Lekin ayol pishirgan taomlarni endi yoqtirmay qo'ydi. Shunda ayol chuvalchanglar topishga majbur bo'ldi. CIA esa ularni ko'rib, xursand bo'lib yeya boshladi. Endi aniqki, bu kichkina jonzot qushlar toifasiga kiradi. Ammo er-xotin uni yomon ko'rib qolishmadi. Aksincha, uni restoranga ham olib borib, hatto ko'zi qorinli tovuq dimlamasini yeyishni rejalashtirishadi. Kutilmaganda shu payt oshpaz qo'lida yovvoyi tovuq ko'tarib o'tayotganida CIA darhol og'zidan suv chiqara boshladi. Siyuhua esa muammo chiqishidan xavotirlanib, tezda uni yashirish uchun hojatxonaga olib kirdi. Biroz vaqt o'tgach, Siyuhua hojatxona eshigini ochib qaraganida, u yerda faqat kichkina qizil tuflilar qolganini ko'radi. CIA allaqachon derazadan chiqib ketgan edi. Bu orada Mittiboy bir to'da g'ozlar bilan osmonda uchmoqda. Ammo bu uning hayotidagi birinchi parvozi bo'lganligi uchun oradan ko'p o'tmay kuchi tugab osmondan qulab tushadi. Yaxshiyamki CIA yumshoq bir kravat ustiga tushdi va hech qanday jarohat olmadi. Bu kichkina Jennining xonasi edi. Bolaning tasavvuri cheksiz bo'ladi. Shuning uchun u CIAning qanotlari borligidan umuman hayron bo'lmadi. Aksincha, u qanday qilib unda qanot paydo bo'lganiga qiziqdi. Jenni qushlar tuxum bosishini bilib, Pushiniga o'xshash uycha yasaydi va unga tuxum qo'yadi. Lekin tuxum sinib ketdi. Keyin Jenni CIA'ni o'rmonga olib borib, unga uchishni o'rgatmoqchi bo'ladi. Shunday qilib CIA o'ziga mos kelmaydigan poyabzalni kiyib oladi va Jenni uni daraxt tomon ko'tarib olib boradi. CIA qanotlarini qoqib, tez orada baland shoxga uchib chiqadi. Jenni esa daraxtga chiqolmaganidan keyin o'sha yerda uxlab qolishga qaror qildi. Lekin qizcha uyg'onganida CIA'ni topolmaydi. Bu orada er-xotin CIA g'ozlar bilan uchib ketganini taxmin qilib va g'ozlar janub tomon uchishini eslab, sumkalarini olib, janubga boradigan poyezdga
chiqib, Mittivoyni izlashga kirishishadi. Ular nihoyat kichkina Jenni bilan uchrashishdi. Mittivoy esa qush tilida tinmay sayrab, daraxtdagi qushlar bilan gaplashardi. Mittivoy tobora baxtiyor bo'lib, xursandchilikdan deyarli raqsga tushib yuborardi. Birozdan keyin qushlar uning gaplaridan charchab, uchib ketishdi. CIA esa holatga tushunmay, ularning ortidan uchadi. Shu paytda o'rmonda ovchilar otishma qilayotgan edi. Er-xotini va Jenni o'q ovozlarini eshitib, ovchilar Mittivoyni otib qo'yishlaridan qo'rqib, tezda o'rmon tomon yugurishadi. Shu payt Jenni moviy plash quduqqa uchib tushganini ko'rib qoladi va bu CIA bo'lishi mumkin deb o'ylab, tezda arqon bilan quduqqa tushadi. Lekin u yerda faqat CIAning kiyimi bor edi xolos. Jenni sovuq quduqdan chiqib, sovuqota boshlagani sababli ular vaqtincha mehmonxonada qolishga majbur bo'lishadi. Tashqarida kuchli yomg'ir yog'moqda. Er-xotin esa CIA yomg'irdan o'z vaqtida panoh topa oldimikan deb o'ylab, xavotirga tushishadi. Mittivoy esa yerda qimirlamay o'tirardi. Butunlay ho'l bo'lib ketgan. Lekin tunda u yashirincha mehmonxonadagi kravat ostiga berkinadi. Keyin esa uni kichkina Jenni topib oladi. Jenni uni do'sti sifatida yashirincha ketib qolgani uchun koyiydi va keyingi safar ketishidan oldin albatta xayrlashish kerakligini aytadi. Keyin Jenni CIA sovqatganini sezib, u kasal bo'lib qolmasligi uchun uni ko'rpa bilan o'rab, unga qo'shiq aytib uxlatadi. Ertasi kuni ertalab Jenni er-xotinga CIA-ni topganini aytadi. Ular yetib kelganida esa Mittivoy yana derazadan uchib ketganini ko'rib, quvonishdi. Shunday qilib ular yana sumkalarini yig'ishtirib, uni izlash uchun mehmonxonani tark etishdi. Ular daraxtlarga chiqishdi, daryolardan o'tishdi, lekin CIA-ni hech qayerdan topa olishmadi. Shundan so'ng ular Mittivoyni butunlay erkin qo'yib yuborishga qaror qilib, er-xotin uyga qaytayotganlarida ayol tasodifan osmonda uchib yurgan CIA-ni ko'rib qoladi. Er-xotin bundan shunchalik xursand bo'lishadiki, yana CIA-ni ortidan yugurishadi. Bu ularning so'nggi imkoniyati edi, chunki CIA g'ozlar bilan birga yangi sayohatga, dengiz ortiga uchib ketmoqchi edi. Ammo er-xotin yetib borgunicha kech bo'lgan edi. CIA allaqachon sohilni tark etib uchib ketgandi. Ular cheksiz dengizga qarab, hammasi tugadi deb o'ylashdi. Ammo aynan o'sha vaqtda CIA yana holdan toyib, dengizga qulaydi. Keyin esa dengiz to'lqinlari Mittivoyni qirg'oqqa olib keladi. Yaxshiyamki er-xotin buni ko'rib qolishdi va Mittivoyni qutqarib uyga qaytishadi. Nihoyat oila yana birlashdi. Kechqurun er-xotin Mittivoy yana ular bilan birga ekanidan juda xursand edilar va kechki ovqatga hasharotli maxsus taom tayyorlashadi. Ayol odatdagidek CIA-ga yana sanchiqib berib ovqatlanishni xohladi, ammo bu safar ular uni o'z xohishiga ko'ra yashashiga ruxsat berishdi. Shunday qilib ilk marta CIA pichoq va sanchiqsiz o'z xohlaganicha ovqat yedi. Mittivoyni topishgach, ayol quvonchdan sakrab raqs tushadi. Hammasi chinakam baxtga to'ldi. Lekin erta tongda Mittivoy yana uchishga harakat qilib, derazaga urila boshlaydi. U hanuz uchib, tashqi dunyoni kashf qilishni xohlar edi. Er-xotin CIA-ning istagini va unga erkinlik kerak ekanligini anglashadi. Keyin er-xotin uni tepalikka olib borib, "Bor, endi yo'ling ochiq" deb xayrlashishadi. CIA esa kulib, ota-onasi bilan vidolashadi. So'ng qanotlarini qoqib uchib ketadi. Er-xotin esa Mittivoyning ortidan ma'yus boqib, CIA qanday tezlikda uzoqlashayotganini ko'zlari to'la yosh bilan kuzatishardi. Film esa shu yerda tugaydi.